Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum aziz podpischilar. Siz Samo Studio kanalini tomosha qilyapsiz. Sizlar bilan men Jamoliddin Xidirov. Aziz do'stlar, kimda-kim bu kanalga mehmon bo'lsa, albatta o'tib obuna bo'lishni unutmang, chunki bu kanalimizda sizlar uchun foydali va manfaatli videoroliklarni qo'yib borishga harakat qilamiz. Aziz do'stlar, bugungi videoroligimizda sizlar uchun foydali bo'lgan videorolik qilishga harakat qildik. Aziz do'stlar, sizlar uchun kerakli bo'lgan tovarlarni mana shu ekrandagi bezprovodli naushniklarni bemalol arzon va kachistvenli tovarlarni qo'lga kiritishingiz mumkin. Hozir bo'lmasa sizlarga shu haqida podrobni ma'lumot berib o'tishga harakat qilaman. Aziz do'stlar, sizlar mana shu ekranning pastidagi nomerlarga bemalol murojaat qilib, xuddi menday mana shu naushniklarni qo'lga kiritib deb eshitib ko'rishingiz mumkin. Albatta, murojaat qilish esingizdan chiqmasin. Aziz do'stlar, albatta mana shu ekran tagidagi nomerlarga murojaat qiling va kachistvenni arzon tovarlarni qo'lga kiriting. Faqat ozgina intervyu bersangiz bo'ldi aziz do'stlar. Bizni qo'llab-quvvatlayotgan do'stlarga kattakon rahmat. O'zingizni ehtiyot qiling. Sog' salomat bo'ling aziz do'stlar. Qani ketdik. Moskvada ishladim.